Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining soat 12:00 dagi son efirda. Studiyada hamkasbim Jamshid Hojakbarov va men Shahnoza To'laganova. Assalomu alaykum. Aynadam kunning ayrim muhim yangiliklar haqida hudud dajesda tanishing. Davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga ko'ra 2024-yil 1-yanvardan turoperatorlar tomonidan turistik oqim past bo'lgan xorijiy mamlakatlardan O'zbekistonga olib kelingan har bir turist uchun teng ulushlarda 20 AQSh dollaridan 100 AQSh dollarigacha rag'batlantiruvchi subsidiya ajratiladi. Shuningdek, 2023-yil 1-sentyabrdan turagentlarning elektron to'lovlar bron qilish xizmatlarini ko'rsatadigan kamida 2 ta xorijiy tildagi veb-saytga ega bo'lishi talablari bekor qilinadi. Bugun respublika bo'ylab prezident maktablariga kirish imtihonlarining 2-chi bosqichi bo'lib o'tmoqda. Ma'lumot uchun mazkur bosqichda talabgorlarga matematika va ingliz tili fanidan 40 tadan topshiriq beriladi. Imtihon jarayonlari Angliyaning Cambridge Assessment International Education tashkiloti vakillari tomonidan nazorat qilinmoqda. A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovoni hududidagi qismiga jami 12 ta tezlikni cheklovchi radar qurilmalari o'rnatildi. Bu haqda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizlik xizmati ma'lum qilmoqda. Mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch bu ilm, fan, ta'lim va tarbiya ekanligi isbot talab qilmas haqiqatdir. Chunki ta'limsiz taraqqiyotga erishib bo'lmaydi. Biroq o'quvchilarga zarur sharoitlarni yaratmasdan turib, ta'lim sifati haqida gapirish ham befoyda. To'g'ri aytasiz, o'quvchilarga qulay sharoitlar yaratish borasida Surxondaryo viloyatining markazidan tortib, chekka qishloq va hududlarda ham tizimli ishlar qilinmoqda. Xususan vohadagi 429 ta umumta'lim maktablarini ta'minlash uchun davlat byudjetidan qariyb 11 milliard 195 million so'm mablag' ajratildi. Muxbirimiz Muqaddas Panjiyevaning lavhasida bu haqda batafsil so'z boradi. Maktabda o'quvchilarning sifatli bilim olishi nafaqat malakali mutaxassislar, balki yaratilgan sharoitga ham bog'liqdir. Bugun Surxondaryo viloyatida 948 ta umumta'lim maktablari mavjud bo'lib, so'nggi 5 yil ichida 429 tasi ta'mirtalab ahvolda edi va yangi o'quv yilida ushbu maktablarni ta'mirlash ko'zda tutilgan. Surxondaryo viloyati rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan ushbu tashabbus doirasida viloyat byudjetidan jami 11 milliard 195 million so'm mablag' ajratildi. Shundan 1 milliard 756 million so'mi maktablar o'quv binosining ichki va tashqi yoritish tizimi uchun kerakli mahsulotlarga, 8 milliard 333 million so'm o'quv binosining pol qismi uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarga, 1 milliard 106 million so'm esa o'quv binosining ichki va tashqi fasadi uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarga yo'naltirildi. Termiz shahridagi 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi binosi ham 1960-yilda qurilganligi bois 3 milliard 159 million so'm evaziga 3 qavatli yangi bino qurildi. Hamda mazkur maktabning eski binosi uchun bo'yoq va boshqa zaruriy jihozlar keltirildi. 150 o'rinli maktab o'rniga zamonaviy 264 o'rinli 3 qavatli bino hozir mana qurib bitkazildi. Shu paytgacha bizning maktabimizda faollar zali yo'q edi. Mana 120 o'rinli faollar zali qurildi. Maktabga hozir viloyat hokimimizda tashabbusi bilan o'sha bo'yoqlar olib kelindi. Hozirgi kunda foydalanyapmiz. Yangi binomizga esa parta, stol, stul, bir sinfdan iborat kompyuter jihozlari keltiriladi. Ayni paytda 429 ta umumta'lim maktablarining barchasiga zaruriy jihozlar yetkazilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Joriy yilning 29-iyul kuni Farg'ona shahar Salgoh ko'chasida joylashgan 4 qavatli ushbu binoning yerto'lasidagi karaoke kafesida yong'in sodir bo'ldi va yong'in natijasida halok bo'lganlar bor. Ayni paytda biz holatga oydinlik kiritish maqsadida manzilga yetib keldik. Ma'lumotlarga ko'ra, 29-iyul kuni soat 11:39 da shahardagi mazkur karaoke kafesida yong'in sodir bo'layotganligi to'g'risida favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar kelib tushgan. Shunga ko'ra 6 ta yong'in qutqaruv ekipaji 11:44 da voqea joyiga yetib borib, yong'in soat 11:48 da qurshab olingan va soat 11:56 da to'liq bartaraf etilgan. Yong'in natijasida binoning taxminan 40 kvadrat metr maydonidagi ichki jihozlar yongan va bundan tashqari yong'in ichidagi 13 nafar shaxsdan 6 tasi voqea joyida hayotdan ko'z yumgan. Voqea joyiga yetib kelingan, voqea joyida o'sha maxsus apparatlarda o'sha yerto'la qismiga karaoke'ga kirib, u yerdan 13 nafar
fuqaroni olib chiqilgan. Ulardan olib chiqilgan fuqarolardan 6tasi hayotdan ko'z yumgan holatda hamda 7tasi shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda holati yaxshi. Ularni taxmin qilinayotgan yong'inni kelib chiqish sababi ichkarida foydalanayotgan ventilyatordan chiqqanligi taxmin qilinmoqda. Asosan yong'inda sodir bo'lgan yong'inda ichkaridagi fuqarolar tutundan zaharlanish natijasida hayotdan ko'z yumgan, kuyish tan jarohatlari bo'lmagan. Bemorlarning ayni damdagi holatini bilish maqsadida esa biz Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filialida ham bo'ldik. Soat 12:00 atrofida Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filialiga 13 nafar bemor qabul qilingan. Ularning 6 nafarida biologik o'lim holati qayd etilgan va 7 nafardan 1 nafari noma'lum etiologiyali gazdan o'tkir zaharlanish og'ir darajasi qo'yilib, terapevtik reanimatsiya bo'limiga yotqizildi. 3 nafar bemorimiz, demak, noma'lum etiologiyali gazdan o'tkir zaharlanish bilan o'rta og'ir darajada toksikologiya bo'limiga yotqizildi. Qolgan, demak, 3 nafarimizga shok zalimizda yordam ko'rsatilmoqda. Hozirda bemorlar holati stabil. Biz taxminan soat 11larda karaokega kirdik. Yarim soat ashillaytdi, bexosdan svet o'chib qoldi. Teshikni ochsa, qora tutun qoplabdi. Biz o'zimiz yong'in ko'rmadik-ku. Qora tutundan 3-4 kishi chiqib ketdi. Bir kishi xonada qolib ketdi. Anidan mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti topshirig'iga asosan Bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatov boshchiligidagi hukumat komissiyasi tuzilib, sodir bo'lgan baxtsiz hodisani tezkor tekshirish, sabablarini aniqlash hamda kelgusida bunday baxtsiz hodisalarning oldini olish, shuningdek, jabrlanganlarga zaruriy yordam ko'rsatish ishlari boshlandi. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Avtomashina kapotda inspektorni sayr qildirmoqchi bo'lgan haydovchi xodimlarning to'xtash ishorasiga bo'ysunmay juftakni rostladi. Inson hayoti uchun xavfli manyorlarni bajargan haydovchining bu harakatlariga huquqiy baho berilishiga qaramasdan, oradan yana 10 kun o'tib, ushbu avtomashina haydovchisi Termiz shahrida xizmat olib borayotgan xodimning to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan avtomashinani uning ham ustiga haydadi. Xuddi shu holatni viloyatning Jarqo'rg'on tumanida ham 3-chi bor takrorladi. Bundan oldingi safar yo'l patrul xizmati maskanida inspektorni ustiga xavfli maynorlar qilib haydab ketib, harakatlanganligi sababli unga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rilgan va bir necha kun o'tar o'tmas yana inspektorlar to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan xuddi shu holatni takroran sodir etyapti. Va bu Jarqo'rg'on tumanida ham takroran sodir etilganligi sababli inspektorlar bergan bildirgisiga asosan haydovchiga to'xtatib qolinyapti. Tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, huquqiy to'xtamga kelishlik uchun Termiz shahri jinoyat ishlari bo'yicha sudiga yuborilyapti. To'plangan hujjatlar bilan Termiz shahrida sud qarori o'qib eshitildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 194-chi moddasi 2-chi qismi bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Haydovchiga nisbatan 10 sutka qamoq jazosi tayinlanishi bilan birgalikda jarimalarni ham to'laydigan bo'ldi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvandlikka qarshi kurashish va uning oldini olishga qaratilgan tadbirlar o'tkazilmoqda. Navbatdagi tadbirda jinoiy xalqqa faoliyatiga chek qo'yildi. E'tiborlisi qo'ldan qo'lga o'tgan og'u talabaning yonidan topilgan. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Sharof Rashidov tumani hamda Jizzax shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirlarda og'u sotuvchilari qo'lga olindi. Xususan soha xodimlari Sharof Rashidov tumani pastki so'loqli mahallasida harakatlanayotgan Nexia 3 avtomashinasini to'xtatishgan. Jarayonda avtomashina yo'lovchisi Jizzax shahrining Qaliya mahallasida istiqomat qiluvchi Toshkent shahridagi oliy ta'lim muassasasining talabasi ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, xolislar ishtirokida tekshirilgan. Ko'zdan kechirish 1998 yilda tug'ilgan ushbu shaxsning cho'ntagidan 4 dona jami 2 gram og'irlikda gashish giyohvandlik moddasi topilgan. Talabaning ma'lum qilishicha, u mazkur moddani Jizzax shahrining Mirzo Bobur mahallasida yashovchi 2001 yilda tug'ilgan yigitdan 400 ming so'mga sotib olgan. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, 22 yoshli shaxs giyohvand moddani sotayotgan vaqtida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlangan. Sotuvchi xolislar ishtirokida shaxsiy tintuv qilinganda shimining cho'ntagidan selofan bo'lagi o'ralgan
bo'lgan 1 gram og'irlikda gashish topilgan. Xaridordan ham 2 gram og'irlikdagi giyohvandlik moddasi tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Giyohvand moddasini sotgan shaxs boshqa bir kishidan ushbu moddalarni 300 ming so'mga sotib olganligini bayon qilgan. O'z navbatida ushbu sotuvchi ham zahri xotinini sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov va surishtiruvlar davom ettirilmoqda. Kunduzgi dasturimizdan o'rin olgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, kechki dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.